Bugun sizlar bilan juda ham mazali chiqadigan limoncello pirojnisini tayyorlashni o'rganamiz. Birinchi bo'lib biskvitini tayyorlab olamiz. Idishimizga tuxumlarimizni buton chaqib olamiz. Turetskiy biskvit bo'lgani uchun avvaliga solamiz. Albatta retseptda ko'rsatilgan bo'yicha solishingiz shart. Bu biskvitni hamma masalliqlarni ketma-ketlikda solib olamiz. Juda ham tayyorlanishi oson biskvitini ham. Hamma masalliqlarni solib olganimizdan keyin yaxshilab mikser qilib olamiz 3 minut atrofida. Mikser qilib olganimizdan so'ng oxirida mak solamiz. Qizlar makka yumshoqroq chiqishini xohlasanglar, ozgina qaynoq suvda bo'ktirib olsanglar ham bo'ladi. So'ng 30 ga 40 listimizga solib, qizigan duxovkada 180 gradusda 15 daqiqa atrofida pishirib olamiz. Biskvitimiz juda ham tez tayyor bo'ladi. Pishgach, ustiga paket yopib qo'yamiz va shu holatda sovutib olamiz. Endi limonli nachinkasini tayyorlaymiz. Buning uchun limon sedrasini alohida qirg'ichdan qirib olamiz, so'ng o'zini blender qilib olamiz. Endi gazga qo'yadigan idishga tuxum, shakar, limonimizni solib olib, gazga qo'yib kovlab turamiz. Shunaqa quyuluvda massa hosil bo'lgandan keyin gazdan olamiz. So'ng limon sedrasini solamiz. Xona haroratdagi sariyog'ni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan limonli qurtimizni sitidan o'tkazib olamiz. Ortiqcha limonning postlari chiqib ketadi. Shunaqa limonli qurtimiz tiniq bo'lib chiroyli chiqadi. Bunga endi ozgina rang berish uchun ozgina xohishga qarab sariq rang qo'shib yuborsanglar bo'ladi. Limonli qurtimizni yaxshilab sovutib olamiz. Endi sovigan biskvitimizni qolipdan ko'chirib olamiz va videoda ko'rsatilgan kabi teng 3 taga bo'lib olamiz. Undan oldin qizlar ustidagi biskvitni plyonka qismini olib tashlaysanglar, krem surganingizda biskvit yaxshi propitka bo'ladi. Mana biskvitlarimizni bo'lib tayyorlab oldik. Endi kremimizni tayyorlab olamiz. Buning uchun qaymoqga zgushoniy moloko solib, yaxshilab mikser yordamida ko'pirtirib olamiz is tushguncha. So'ng biskvitlarimizni kremlashni boshlaymiz. Birinchi qavatini biskvitimizni kremlab olganimizdan so'ng kremimizni ustidan sovigan limonli qurtimizni solib, yaxshilab lopata yordamida tekislab olamiz. Endi ikkinchi qator biskvitimizni qo'yib olamiz. Bu qatorda ham xuddi shu ishimiz takrorlanadi. Krem surib, ustidan limonli qurtimizni surib olamiz va oxirgi biskvitimiz bilan yopamiz. Eng ustiga ham kremimizdan tekislab surib olamiz. Atrofini ham xohishga qarab kremlab olsanglar bo'ladi va morozilkaga 2-3 soatga qo'yamiz. So'ng ustiga ganash tayyorlab olamiz. Qaymoqga oq shokoladimizni solib, mikrovolnovka yordamida eritib olamiz va ganajimizni ham sariq rangga bo'yab olamiz kraska yordamida. Ganajimiz ham tayyor bo'ldi. Bu orada pirojnigimiz ham yaxshilab muzlab oladi morozilkada turib. So'ng ustidan ganajimizni qo'yib tekislab olamiz. Ustini xohishga qarab bezatsanglar ham bo'ladi. Razrezlarga bo'lib kesib olamiz pirojnigimizni. Mazasi ham juda ham mayin bo'lib zo'r chiqadi. Bemalol sotuvga qilsanglar ham bo'ladi. Juda ham ko'pchilik o'quvchilarimga daromad keltirgan pirojnilardan bittasi bo'ladi. Yoqsa duo qilishni unutmanglar.